biz bunga sabab, bunga sabab deymiz, lekin oldini olishimiz kerak-da, buni ko'proq profilaktika qilish kerak. Shuning uchun mana shunaqangi portallarni ishga tushirish, baxtni his qilib yashashni o'rgatishimiz kerak ekan. Shuning uchun yana bitta loyiha bajardik. Bu loyihamizda demak baxtni O'zbekistonda oilaning baxtlilik indikatorlarini belgilash. Balkim juda ham balkim dunyo miqyosida olganda O'zbekiston oilasi baxtlidir. Masalan, o'zini qanchalik bu baxtlilik darajasini his qilyapti. Afsuski, keyingi paytda oiladan nolish, kerak kemaj jarayonida oddiy maishiy jarayonlarda ham chiqayotgan tashvishli har xil ko'rib turibsiz o'z ijtimoiy tarmoqlarda. Agar tub negizini olib qaraydigan bo'lsak, hattoki maishiy darajada, oddiy maishiy darajada ishini qilmabdi, ovqatni past qilibdi, kelinga bo'lgan munosabat yoki er-xotin o'rtasidagi munosabat, lekin bu oiladagi baxtlilik darajasini balki mo'lchash kerakdir, shuni his qilish kerakdir. Bu narsalar balki oilani baxtli yashash uchun xalaqit berayotgandir yoki ikkinchi, uchinchi darajalidir. Mana shularni ham oldini olish uchun proyektlar bajardik va proyektda mana shu natijalarni biz qo'lga kiritdik. Kechagina mana shu baxtiyor oila portalini ishga tushirdik. Respublikamizda ko'rishingiz mumkin, murojaat etishingiz mumkin. Shuningdek, ajrimlarni oldini olishga qaratilgan migratsiya sohasi. Biz o'rganib chiqdik. Migrant oilalarda ajrimlarning soni bor, yetarli. Mana endi hamma ishimiz shunga qaratilyapti. Demak, migratsiyani rejalashtirish, me'yorlashtirish bizni asosiy maqsadimiz, hattoki konsepsiyada ham shuni ilgari suryapmiz. Migratsiyani kamaytirish, har bir ota-ona bolasi bilan oilasida yashashi kerak, vatanida bo'lishi kerak, bola esa o'z ota-onasini bag'rida ulg'ayishi kerak. Mana shuning uchun ham migratsiya masalalariga biz juda katta e'tibor beryapmiz va buni rejalashtirish uchun 30-yilgacha bo'lgan konsepsiyamizda qator vazifalarni belgilab qo'yganmiz. Tirish nafaqat bu oila konsepsiyasini o'zida belgilangan ustuvor vazifalarni ta'minlabgina qolmasdan, kelajakda qabul qilinadigan har bir oila instituti bilan bog'liq bo'lgan dasturlar, chora-tadbirlar rejasi, shuningdek qonunchilikni, milliy qonunchilikni takomillashtirishda har bir normada